Bismillahirrahmanirrahim. Demek 49. 50. mavzu. Birinci mesele. Fokus masafası 20 metre bölgen linzanın optik uçu kança? Formula ne değil? Bir taksım değil. Doğru mu? Çizikli katlaştırış kanın linzanın fokus masafası F'ke ve linzadan bir yumgeçe bölgen masafa D'ge bağlıgın ipodana. Demek D F'ten küçük yığı uçu linza uçun fokus masafa ne değil? D'ge bağlıgın. Minus bir taksım F'lik. Doğru mu? Mahkum tasvir. Bu şundan kişkin F topamız. Kanı özü F taksım de. Geldirip koyamız. Kaç cevap çıkardı? De. Doğru mu? Ne çıkış gereği mi? Sıradan mı çıktı? S çıktı. Ne var şu? Kimle de D çıktı? Kamçılık da. Geçiyorduk mu şu masalanı? Geçiyorduk. Fakat D kat F için geçiyorduk. Ha? Bitti bana şu işe ora fark kıladı. Sıla gayettim ha. Fakat ana şu işe ora sılanı adaştırad dedim. Sizler şunga barbar yana tüşüp gitti yapsınlar. Düşündünüz lan mı hazır? Bu yum yığı uçu linza oldu da ondan M kupaytırılga F masafada durup. Ne bu? D. Kiskine D. Linzanı kattalaştırışını bakatın. Yana endi D katta F uçun. Orman etiyle D katta F'ta. Ha? Pilüslik. Doğru mu? Bu oldu. D'ni oranga M F'ni getirip koyalımız. F'ni topup K'ni getirip koyalımız. Doğru mu? Geçirdik mi şunu? Sağ ol başkaça. Özgertiriyor mu? Az gene kanı. Özgert şunu. Ha? Ha? Kimde D çıktı? Kamçılık yani. Obyekti birinci sınıf fokus oralığı 12,5 cm bölgen iki tomonu kavarıq. İkinci sınıf fokus oralığı 10 cm bölgen iki tomonu botıq. Ve üçüncü sınıf fokus oralığı 5 cm bölgen kavarıq. Uçta bir birge tegip durgen yukka linzalardan ibaret. Obyekti fokus oralığı. Demek uçta linza tekizilgen bolsa, fokus masafanı aytıyla. Bir taksim F barobar. Bir taksim F1 plus. Bir taksim F2 plus. Bir taksim F3. Bazı iş orada karayımız ha? Botıqdan ne bo'ladi? Minusu bo'ladi. Mana ikkinchisi minus, ha? Tamam. Kimlarda chiqdi? Hammada chiqish kerak. Tushundingizmi sizlar? Yechib bilasizlarmi endi? Bu yum fokus masofasi 10 cm bo'lgan yig'uvchi linzada 20 cm masofada turibdi. Tasvirdan linzagacha bo'lgan masofani toping. Ha, formulani plusligini yozaymi, minusligini? Nima uchun plusligi? Ha? Yig'uvchida mana bu yerda minus bo'lishi ham mumkin-ku. D 20, F 15. D F'dan kattami? D F'dan katta bo'lsa bu yerda plus bo'ladi. Doğru mu? 6. masala. Yig'uvchi linzaning fokus masofasi 20 cm. Agar buyumning aniq tasviri hosil bo'layotgan ekran linzaning orqa ikkinchi fokusidan 40 cm masofada joylashgan bo'lsa, buyumdan linzaning old, ya'ni birinchi fokusgacha bo'lgan masofani aniqlang. Demak, D minus F ni topishimiz kerakmi? To'g'rimi? Yana buyumdan linzaning birinchi fokusgacha bo'lgan masofani topishimiz kerak. Demak, yana yig'uvchi linza uchun yozamiz. D ni topib olamiz. Abzada nima kerak? D minus F kerak. Kim yechdi? Hiç kimde çıkmadı. Ama D'ni top koyuyor ama. Ha? Ne de? D'ni top koyup belli gelsin. Bu yumdan linza geçe bulacağım masafa demedik ki. Ha? D de gelmeydi. Bu yumdan linza geçe masafaydı. Bire bu yumdan linzanın birinci fokus geçe bulacağım masafa diye. Bu yumdan yığıcı linza geçe bulacağım masafa. Fokus masafasından bir yarım arta katta. Numara bir yazay. Berilgan natija D teng 1,5 F. Tasvirdan linzagacha bo'lgan masofa fokus masofadan necha marta katta? Kichkina F taqsim fokus masofani topishimiz kerak. Tamam, mana yig'uvchi linzani yozdik. Nima uchun plus bo'ldi? D F dan katta, mana 1,5 T F. Tamam? Osonmi? Oson. 8-chi masala. Buyum optik kuchi 10 dioptriya bo'lgan yig'uvchi linzadan 8 cm masofada turibdi. Fokus masofasi qancha? 8 cm? 0,1 10 cm.
Yig'uvchi linzadan 8 santimetrda turgan ekan buyum. Tushunami? DFdan kattami kichikmi? Kichikda 8 santimetr 10 dan kattami? Kichikmi? Demak qaysi tomonda bo'ladi tasvir? Mavqim bo'ladi, qayerda bo'ladi? Buyum bilan linzani orasidami yoki kimmi? Yo'q, orasida bo'ladi. Chizib berdim, bitta-bitta chizmalarni sizlarga chizib berdim mana. Fokus masofani D'dan topib olamiz, D'dan kattaligini bilamiz. D'dan kattaligini bilganimiz uchun ana bera minus bo'ladi, ha? Ana shu yerdan F ni topib olamiz. Tushundingizmi? Hammaga mana shu ishorani topishdi ana. Kimlar tushundi qayerdan topganimizni ishorani? Hamma tushundi. 9-chi masala. Buyum optik kuchi 4 dioptriya bo'lgan yig'uvchi linzadan 20 santimetr masofada turibdi. Tasvirdan buyumgacha bo'lgan masofani toping deyapti. Nimani topish kerak? Tasvirdan buyumgacha. Endi bu d plus f ham bo'lishi mumkin, d minus f ham bo'lishi mumkin, ha? Qanday topamiz nimaligini? Qachon d minus f bo'ladi? Mavhum tasvir qachon bo'ladi mavhum tasvir? DF dan kichik bo'lsa, F ni qanday topamiz? 1 taqsim 4 nech santimetr? 6.25. Qanday masofada turibdi? 20 santimetr. Kattami 25 dan kichikmi? Demak, nima bo'ladi? Mana bu yerdan F ni endi men plusligini yozdim, lekin ana bu yerda modulda oldik, ha? Demak 80 santimetr bo'ladi. Xo'sh, 10-chi masala. Fokus masofasi 10 santimetr bo'lgan yig'uvchi linza o'zidan 15 santimetr masofada mavhum tasvir hosil qilmoqda. Buyum bu tasvirdan qanday masofada joylashgan? Nimani topishimiz kerak? Deyinida buyum buyum bu tasvirdan qanday masofada? Buyum bilan tasvirni orasini topishimiz kerak. Xo'p, endi qaraymiz. Qanaqa tasvir bu yerda? Mavhum tasvir. Ha? Mavhum tasvir qaysi tomonda bo'ladi? Buyum bilan linza orasiga kiradi, to'g'rimi? Mana formulani yozdik, lekin bu yerda qo'ydik minusini. Farqi yo'q, bari kelsa minus bo'ladimi? Mana berilganda qo'yib oldim, shu uchun yozmadim. Tam shu yerdan D'ni topib oldik. Abzaga nima kerak? D plus F kerak chunki buyum tasvirdan qanday masofada deyapti, ha? Ana bu ishoraga e'tibor beramiz. Nima uchun minus? Mavhum qaysi tomonda bo'ladi? Tasvir qayerda bo'ladi? Buyum bilan linza orasida bo'ladi. 11-chi masala. Tasvirdan sochuvchi linzagacha bo'lgan masofa 0.75 fokus masofani tashkil etadi. Nima bu? Tasvirdan sochuvchi linzagacha bo'ladi. Kichkina f 0.75, katta f, to'g'ri? Buyumdan linzagacha bo'lgan masofa d fokus masofadan necha marta katta? D taqsim f topishimiz kerak. Mana sochuvchi linza uchun o'zi bir xil formulamiz. D taqsim f ni topa olamiz. Tushundingizmi? 12-chi masala. Buyumdan fokus masofasi 4 santimetr bo'lgan sochuvchi linzagacha bo'lgan masofa 12 santimetr. Nima bu? Kichkina. Buyumdan tasvirdan emas, buyumdan sochuvchi linzagacha masofa nima ekan? D qana F. Mana buyumdan linzagacha D, linzadan tasvirgacha F. To'g'rimi? Abzal nima aytibdi? Buyumdan linzagacha D bo'ladimi? D. Tasvirdan buyumgacha bo'lgan masofa nimaga D minus F bo'ldi, D plus bo'lmadi? Chunki F minus sochuvchida doim. Yig'uvchida ham minus bo'ladi qachonki D kichik F bo'lganda. O'zi D plus F ni toping deyapti. Lekin F minusligi uchun mana bu yerda minus paydo bo'ladi, ha? Tamom sochuvchini linzasidan mana f ni topib olamiz. D minus f imiz 9 santimetr bo'ladi.
Şunuz lan? 13. masala. Buyumning sochuvchi linzadagi mavhum tasviri linzadan buyumgacha. Buyumning sochuvchi linzadagi mavhum tasviri linzadan buyumdan linzagacha bo'lgan masofaga qaraganda 2 marta kichik masofada joylashgan. Nima deb yozamiz? D 2 ta f'ga teng. Shundaymi? Agar linzaning fokus masofasi 50 cm bo'lsa, linzadan tasvirgacha masofa ne? Toping. Linzadan tasvirgacha nima bu? Kichkina f, tamam? Sochuvchi linza uchun yozamiz. Shu yerdan f'ni topib olamiz. To'g'rimi? Osonmi? 14-masala. Nuqsonsiz ko'zning eng yaxshi ko'rish masofasi 25 cm. Bilamiz-a buni? Uzoqdan ko'rar odam ko'zining eng yaxshi ko'rish masofasi 20 cm. Bu odam optik kuchi qanday bo'lgan ko'zoynak taqish kerak? Shukurjon formulani ayting. Formulasini ayting. Ha? D ko'zoynak barobar 4 minus 1 taqsim D1. Tushunaymi? Tamam. Hamma narsa bor. Qaroq ko'zoynak taqish kerak ekan. Minus 1. Qaysi kasallik edi bu? Miopiya. Tushundingizmi? 15-chi masala. Kishi optik kuchi 2 dioptriya bo'lgan ko'zoynakda o'qimoqda. Uning ko'zoynaksiz eng yaxshi ko'rish masofasi qancha? Hozirgi formulada nimani topamiz? Kichkina D1ni topamiz, tamam? D0625. Shu yerdan D1ni topib olamiz. Mana. Juda oson masala. Ha? To'g'rimi? 16-chi masala. Mikroskop okulyarining fokus masofasi 4 cm. Obyektiv va okulyar orasidagi masofa 16 cm. Mikroskopning kattalashtirishi 100. Mikroskop obyektivining fokus masofasini toping. Mikroskopni kattalashtirish o'zi nimaga teng edi? Okulyar va obyektivni kattalashtirishlarining ko'paytmasiga. Xo'sh, birinchi obyektiv turibdi, jismni, obyektni ko'rish uchun. U qayerda hosil qilib berar edi tasvirni? Okulyarning fokusida. Yaqinda, fokusdan ham kichikroq. O'sha L masofarida, ha? Demak, uni kattalashtirish nima bo'ladi? L taqsim F obyektiv bo'ladi. Endi okulyar tasvirni qayerda hosil qilar edi? Eng yaxshi ko'rish masofasida D0 da, ha? Demak, uniki D0 taqsim F okulyar bo'ldi. O'zi kattalashtirishni o'zi kichkina f taqsim kichkina deydi, ha? Demak, kichkina f obyektiv uchun L ga teng, ha? Tasvirgacha masofa linzasidan okulyar uchun D0 ga teng, ha? Chunki okulyardan linzadan tasvirgacha bo'lgan masofa D0. A D larichi obyektiv uchun ham o'zini fokus masofasiga yaqin joyga qo'yamiz degandik, ha? A bunda ham okulyarda ham o'zini fokus masofasiga yaqinroq bo'ladi shu atrofda. To'g'rimi? Esarga keldimi? Bo'ldi, shu yerdan nima topa olamiz? Obyektivning fokus masofasini topa olamiz. Santimetrda 1 santimetr bo'lar ekan. To'g'rimi? Kimlarda chiqdi shunaqa? Yaxshi. 17-chi masala. Mikroskop okulyarning fokus oralig'i 0,5 santimetrga, uning obyektivi bilan okulyar orasidagi masofa 12,5 santimetrga teng. Mikroskopni kattalashtirish 200 ga teng bo'lsa, obyektivning kattalashtirishini toping. Yana shu formula. Tushunami? Mana mikroskopning kattalashtirishi obyektiv va okulyarning kattalashtirishiga teng. O'zi okulyarning kattalashtirishini topishimiz kerak, ha? Obyektivni kattalashtirishini. Okulyarning kattalashtirishini o'rniga nima qo'yamiz? L taqsim F okulyar. Tushunami? Bu yerdan nimani topib oldik? Yo'q, bu yerda xato ketdi. Mana shu yerda xato bo'libdi sizlarda. Sizlarda obyektivni kattalashtirishini topinglar dedi, to'g'rimi? Masalada nima degan sizlarda? Okulyarning deganmi? Hozir.
17 okulyarning kattalashtirishini toping. Nechi chiqdi sizlar okulyarniki? Ha? 8 chiqdimi okulyarniki? Qavzani bu yerda xato bo'lib ketibdi-da bu ana. Ha, buni joy almashib ketibdi-da. Mikroskop okulyarni. Hozir ana endi biz okulyarni fokusini topmoqchi bo'lsak, D0 bo'lish kerak-ku bu yerda. Sizlar nima bilan topdingizlar? Sizlar obyektivnikini topdingizlar, to'g'rimi? Ana beri nimanikini topdingizlar sizlar? Okulyarniki D0 taqsim F okulyar. To'g'rimi? Okulyar D0 da hosil qiladi. Okulyar. Obyektiv qayerda hosil qiladi? L da hosil qiladi. To'g'rimi? Ana. Birinchi okulyar bilan qaraymiz. Adashtirib yubormanglar-da. Okulyar qaraydi, ha? Buyumga. Buyumni tasvirini qayerda hosil qiladi? L da, L masofada hosil qilib beradi. Obyektiv qaraydi. Obyektiv bilan qaraymiz. L da hosil qiladi. Obyektiv. Okulyar D0 da hosil qiladi. Biz ko'radiganimiz. Okulyar D0 da hosil qiladi. Ana endi okulyarnikini topmoqchi bo'lsak agar biz, okulyarnikini obyektivnikini yo'qotishimiz kerak-ku. Obyektivnikida L lik qo'yamiz-da biz. To'g'rimi? Ana shu yer xato ketganda ana bizlarda. Ana bu obyektivniki bo'ladi-da, to'g'ri bo'ldimi mana endi? Ana. Obyektivniki bo'ladi bu. Obyektivnikini ketirib qo'ysak, bu ham obyektiv bo'ladi. Qaysi okulyar? Ha, bu okulyarniki qolish kerak bo'ladi-da. Biz uje obyektivnikini bu obyektivga keladi strelka. Obyektivnikini yo'qotishimiz kerak-da, to'g'rimi? Okulyarnikini topmoqchi bo'lsak, hozir ana uni ham join almashtirib o'raylik. Sizlarda mana bu yerda obyekt okulyarn deb ketilganmi? Buni obyektivni olamiz. Ha? Hozir shoshmanglar. Mikroskop obyektivining fokus oralig'i, buni obyektiv qilaylik. Shunchaga, uni obyektiv bilan okulyar orasidagi masofa shunchaga teng. Ana endi bu obyektivniki bo'lsa, mana bu obyektivniki bo'lsa, biz endi okulyarnikini topishimiz kerakmi? Sizlarda mana shuna ketganmi? Testlaringizda 17-chi test mikroskop okulyarining. Evet, 17 tane pastel, 16 ga qarabman. Mikroskop obyektivining fokus masofasi 0.5 sm. Test tarzida shuna ketgan, ha? Okulyarning kattalashtirishini toping. To'g'ri bo'ldimi sizlarda? Ana shuna ketgan sizlardan. Obyektivni fokus masofasi berilgan, okulyarnikini topish kerak, to'g'rimi? Endi mikroskopning kattalashtirishi obyektiv va okulyarning kattalashtirishlarini ko'paytmasiga teng. Endi okulyarni topmoqchi bo'lsak, obyektivni kattalashtirishni yo'qotishimiz kerakmi? Obyektivni kattalashtirishi L taqsim F obyektivmi? To'g'rimi? Ketirib qo'ydik. Okulyar ko'paytirilgan L taqsim F obyektiv. Ana endi bu yerdan K okulyarni topsak, mana bundan K okulyarni topsak, L pastga tushadi. K ko'paytirilgan F obyektiv bo'ladi. Mana shunda 8 chiqdimi? To'g'rimi? To'g'ri bo'ldimi endi? 17. Ana. Mikroskop nimalardan ko'raylik? Mikroskop obyektivning fokus masofasi 0.5 sm'ga teng. Uni obyektiv bilan okulyar orasidagi masofa 12.5 sm'ga teng. Mikroskopning kattalashtirishi 200 ga teng. Okulyarning kattalashtirishini toping. Ana. Demak, obyektivni kattalashtirishini o'rniga L taqsim F obyektivni qo'yamiz.
Bu yerdan akulyarını kattalaştırış gelip çıkar. Doğru mu? On sakız. Fokus masofası 5 santimetre bölgen lupa. Buyumunu neçe madde kattalaştırıp kursatı oladı? Lupanın kattalaştırışı kanaydı? Denol taksın. F. Şuna mı? Lupanık. Tahminen şu. Ha? 5 madde kattalaştırıp kursatı. 19. masala. Buyumunu 10 madde kattalaştırıp kursatı oladı gen lupanın fokus masofası kanca? Yana hazır formülam. Katayım. Denol taksım F'den. Ne topu olamız? F'ni topu olamız. Doğru mu? 20. masala. Mikroskop linzalarının fokus masofaları masraviçte 1 cm ve 2 cm. Kaysiniki 1, kaysiniki 2 aytılmagan bolsa, odatda birinci obyektif aytiladi, keyin okulyar aytiladi. Tushunarlimi? Linzalar orasidagi masofa 30 cm. Nima bu? L. Bunday mikroskop obyektni, ya'ni jismni necha marta kattalashtirib ko'rsatadi? Xuddi yana hozirki ishimiz obyektiv L kattalashtirish L taqsim F obyektiv, okulyarniki D0 taqsim F okulyar. Demak, 375 marta taxminan kattalashtiradi. To'g'ri? 21-chi masala. Fokus masofası 30 cm bo'lgan linza buyumning 9 marta kichiklashgan haqiqiy tasvirini hosil qiladi. Buyum linzadan qanday masofada turibdi? Haqiqiy tasvir hosil bo'lyapti. Demak, plus bo'ladimi ikkalasi ham? Haqiqiy tasvirda. Shu yerdan F ni topib olib, kattalashtirishga keltirib qo'yamiz. Tamam, shu yerdan D ni topib olamiz. To'g'ri? 22. masala. Fokus masofası 30 cm bo'lgan qavariq linzadan buyum 50 cm masofada turibdi. Qanaqa tasvir? Linzadan buyum 50 cm'da, fokus 30 cm de F'dan katta mı? 3, 1 taksim F barobar, 1 taksim D. Plus 1 taksim F, haqiqiy tasvirda F'ni topib olamiz. Yana qayerga keltirib qo'yamiz. 1,5 marta kattalashtiradik. To'g'rimi? Xo'sh. Keyingisi, 23. masala. Fokus masofasi 30 cm bo'lgan qavariq linza ekrandan 60 cm masofada turibdi. Nima bu? 60 nima? Kichkina F. Ekranda buyum kattalashgan haqiqiy tasvir hosil bo'ldi. Buyum va ekran orasidagi masofa qancha? D plus F, shunaymi? Demak, D ni topa olamiz. 60 ekan. Oy, o'tib ketdi. Aha. Sirada 60 ketibdimi? 23-chi javob. Yo, men kalitda qaysini o'qidim? 23-chi savol hozir. Ha, 60 ni o'qidimmi sizlarda? Fokus masofasi 30 cm bo'lgan qavariq linza ekrandan 60 cm masofada turibdi. Demak, linza bilan ekran orasi 60 cm, ha? Ekranda buyum kattalashgan haqiqiy tasvir hosil bo'ldi. Buyum va ekran orasidagi masofa qanday? Aslida yo'qligi uchun 60 belgilab ketdingizlarmi? Shunday. Yozdingizlarmi 120 deb? O'shani o'zi to'g'ri hisoblatdingizlarmi? Sonida? Kim 120 qo'ygan bo'lsa? Ha, yo'q, xato emas, to'g'rilanglar. Ha, bitta qo'shiladi. Chunki kelinglar, mana shu yerini 120 qilib qo'yamiz ana. To'g'ri bo'lib ketadi. Bu 60, lekin bizlarda D plus F so'ralyapti-ku. Ha? Ya chalg'itadi keyin. Yozib qo'yinglar shuni. Xo'sh, 24-masala.
Bitta buyumni 2 marta 1 metr va 2 yarim metr uzoqlikdan suratga olindi. Tasvirni o'lchami 4 santimetr va 2 santimetr bo'lsa, fotoapparat obyektivining optik kuchi qanday bo'ladi? Chiqarib oldik-a darsimizda formulani. Mana shu tayyor formulamizdan hisoblaymiz. To'g'rimi? Esingizda qoladimi formula? 25-masala. Eydirlik radiuslari mos ravishda 0,2 metr va 0,3 metr bo'lgan iki yoqlama botiq linza. Qanaqa bu? Botiq. Yig'uvchimi sochuvchimi? Sochuvchi. Buyumning 10 marta kichiklashgan tasviri olinadi. Linza yasalgan moddaning sindirish ko'rsatkichi 1,5 linzaning fokus masofasini toping. Ha, linza fokus masofasining linza materialini sindirish ko'rsatkichi va eydirlik radiuslarga bog'liligi. Ha, f barobar 1 taqsim L linza minus 1 ko'paytirilgan 1 taqsim R1 plus 1 taqsim R2. Bular qachon plus minus bo'lar edi? Botiq bo'lsa minus, qavariq bo'lsa plus. Fchi sochuvchi bo'lsa minus bo'ladi. Tam shu yerdan F ni topib olamiz. To'g'rimi? O'zi minuslar ketib qoladi mana bulardan chiqarsa. Ha? 26-masala. Eydirlik radiuslari mos ravishda 0,2 metr va 0,3 metr bo'lgan ikki yoqlama botiq linza yordamida buyumning 10 marta kichiklashgan tasviri olinadi. Linza yasalgan moddaning sindirish ko'rsatkichi 1,5 linzadan ta'sirgacha bo'lgan masofani toping. Yana hozirgi formuladan foydalanib, fokus masofani topib olsak bo'ladimi? Bo'ladi. Fokus masofani bilsak, sochuvchi linza uchun bemalol F ni topib bilamiz, ha? A tani o'zi F taqsim D keltirib qo'yib mana shu yerdan F ni topib olamiz. To'g'rimi? Chiqdimi shunaqa? Kimlarda chiqdi 26? Kam 2. Yigirma yettinchi masala. Eydirlik radiuslari mos ravishda 0,2 metr va 0,3 metr bo'lgan ikki yoqlama botiq linza yordamida buyumning 10 marta kichiklashgan tasviri olindi. Linza yasalgan moddani sindirish ko'rsatkichi 1,5 linzadan buyumgacha bo'lgan masofani toping. Nimani topamiz endi? D ni topamizmi? Hozirgi formulada mana fokus masofani topib olgan edik, ha? F ni topgan edik, kichkina endi D ni topamiz. To'g'rimi? Ha, F ni bilganingizdan D ni topib olsangiz ham bo'ladi. Oldingi masaladan bilganingizdan. U uchun uni yechgan bo'lishingiz kerak edi. 28-masala. Ekranda yig'uvchi linza yordamida elektr lampaning K1 marta kattalashgan tasviri hosil qilindi. So'ngra linzani ekranga L masofaga yaqinlashtirib, lampaning K2 marta kichiklashgan tasviri olindi. Dastlabki vaziyatda lampa va linza orasidagi masofa D1 qanday bo'lganligini toping. Bunga o'xshagan masala yechgandik eslaringizda bo'lsa, shamni surib, ha? İkita vaziyat orasidagi masofa A deb yechgandik. Shunga o'xshagan masala. Demak, ikkita holat uchun yozamiz. Ikkalasida ham fokus masofa o'zgarmaydi, to'g'rimi? Demak, biza mana bularni tenglashtirib olsak bo'ladi. D2 ning o'rniga D1 plus L ni qo'yamiz, ha? L ga surildi-ku. D2 ni yo'qotishimiz kerak. F1 imiz K1 D1, F2 imiz K2 D2. Tamam, mana shu yerdan D ni topib olamiz, D1. Kimlarda chiqdi 28? 1, 2, 3 kishi. 29 sferik ko'zgular. Qavariq sferik ko'zgu. Nima qiladi qavariq ko'zgu? Sochadi. Eydirlik radiusi 40 cm. Fokus masofasi qancha? 20. Ko'zgudan 60 cm uzoqlikda buyum turibdi. Nima bu? Ko'zgudan buyumgacha bo'lgan masofa D. Ha, mana. Tasvirning vaziyatini aniqlang. Qanday masofada turibdi tasvir? Mana ko'zguni chizib olamiz. Qavariq ko'zguni. Mana buyumni qo'yib oldik. Nur tushdik, sochildi. Ha? Nurlarning davomini kesishidan qanaqa ta'sir hosil bo'ldi? Mavhum tasvir hosil bo'ldi. Buyumdan ko'zgugacha bo'lgan masofa D, tasvirdan ko'zgugacha bo'lgan masofa kichkina F. Qavariq linza xuddi sochuvchi linza kabi degandek-a? Qavariq ko'zgu. Demak shu yerdan F o'rniga R taqsim 2 ni qo'yamiz. R radiusini yarmisiga teng fokus masofasi. Tamam, F ni topib olamiz.
Doğru mu? Kimlerde çıktı? Yaxşı. Va oxirgi masala. Botliq sferik ko'zgu buyumning 3 marta kattalashgan tasvirini beradi. Botliq sferik ko'zgu. Bu qanaqa linzaday bo'ladi? Yig'uvchiday bo'ladi. Buyum bilan tasvir orasidagi masofa 28 cm. Buyum bilan tasvir qorasi. Ko'ramiz, D plus F mi, D minus F mi? Qaraymiz. 3 marta kattalashgan tasvir ko'zguning fokus masofasini toping. Mana botliq ko'zguni chizamiz. Demak, buyumni qo'ydik. Mana optik markaz bilan fokus orasiga bosh optik ko'kka paralel nurlar tushirdik, fokusdan o'tdi, optik markazdan o'tkazdik, sinmadi, mana kattalashgan tasvir hosil bo'ldi. Ha? Demak, mana bu buyum bilan ko'zgu orasidagi masofa d, bu esa tasvir bilan nima orasidagi? Mana bu yer. Buyum orasidagi masofa, shuni topishimiz kerak. Tasvir bilan ko'zgu orasidagi masofa mana bu f. Demak L nimaga teng bo'ladi? F minus D ga teng bo'ladi, ha? F plus emas. Mana shunga e'tibor berish kerak. Demak, shundan mana K ga ketirib qo'yamiz. F ni o'rniga K ni shu yerdan D ni topib F ni o'rniga K deb qo'yamiz. D ni o'rniga L taqsim K minus 1 qo'yamiz. Ana shu yerdan mana F ni topib olamiz. 0.1 metr ekan. Fokus masofası. Kimda çıktı o'ttiz? Ha, bak yıllan toplayacağız siz. Tahmin. Tushunarlimi? Savol bormi?